Hozir planeta 4-chi chakraga o'tgan. No, planeta уже 5-ga qarab ketyapti-da sayyora. Insonlar hali o'tadigan emas. Insonlar даже harakat ham qilgisi yo'q. Unaqa klietkalar, unaqa hujayralar yerga kerak emas. Yerga yer bilan bir paytda birga bo'lib ketadigan hujayra kerak. Bud faraz qilasizmi? Mana odamlar ozmoqchi bo'lgan ayollar nima qiladi? Massaj oladi, antitsellulitni massaj oladi. Klizma qiladi, hamma narsa qiladi ozish uchun. O'sha klietkalarni yo'q qilib tashlaydi, ezg'inlab, ezg'inlab, massaj qilib bo'lsa ham yo'q qilib tashlaydi. Ovqat bermay bo'lsa ham yo'q qiladi, hamma narsa qiladi. Ya'ni kerak emas unga unaqa klietka. Yerga ham shunaqa, hozir bu hujayralar kerak emas. Tushunasizmi? Tushunasizmi koronavirus nega bo'layotganini? Yerga kerak emas u hujayra. Yer o'sibdi, yer boshqa chakraga o'tibdi. Hozir 4-chi chakraga o'tkisi yo'qlar, yo kasallik bilan ketadi, yeri tark etadi, yo avariya bilan, yo katta muammo bilan. Mana men yeri tark etvatdim. Da? Kasallik bilan. I ushab qoldim. Yo qalbingiz ochib ushab qolasiz, yerga foydasi tegsa qolasiz, ya foyda tegadigan hujayraga aylansangiz qolasiz. Bo'lmasa tark etasiz. Chunki yer qarab o'tira olmaydi. Yer o'sibdi. Yer boshqa ong darajasiga ko'tarilyapti. Demak, hujayralar ham yer bilan o'sish kerak. Biz hujayra. Даже bu virus sun'iy ravishda o'ylab topilgan bo'lsa ham, balkim. Yoki tabiiy ofat bo'lib bo'yotgan bo'lsa ham, siz o'tmasangiz, siz o'tish qilmasangiz, siz transformatsiyadan o'tmasangiz, yo'q. Men baribir ushab turaman desiz, ushab turaveringiz 3-chi chakradadan egada. Но yer qarab turmaydi. Oldin vaziyatlar beradi, muammolar beradi. O'shanda ham o'tkiz kelmasa, o'shanda ham turaversangiz, agar unda mashinaqa vaziyatlar bilan tozalaydi, ya'ni butunlay sarflanadi. Bo'linadi-da. Da sarflanadi desa bo'ladi, наверное, или noto'g'ri aytaman so'zi. Kerak odam, kerak emas odamga bo'linadi. Da? Kerak odam kerak emas odamga, kerak odam kerak emas odamga. Kerakmi bu odam bizga yerga yoki kerak emasmi? Shunga bo'linadi. O'zi bu odamni o'rni bormi yoki yo'qmi? Saralanadi. Rahmat, rahmat sarflanadi, saralanadi. Kerakmi o'zi kerak emasmi? O'rni bormi? Da hujayrani yo'q. Даже элементарно ayol kishi yuzini kosmetologga borgan o'zida ham da yuziga o'shanda ham kerak emas hujayralarni tozalab tashlaydi yuzidan-da. Xuddi shundoq erkaklar ham. Bolada tanlash imkoni yo'q-ku. Bola ota-ona orqali tanlaydi. Ota-onaning hayoti bolaning hayoti. Вот, shuning uchun bu koronavirus i koronavirus hozir shunaqa darajaga kelgani va aynan shu paytda siz shartsiz sevgini o'tayotganingiz. Va yaxshiyam shartsiz sevgi vaqtli tugab qolmadi. Yaxshiyam shartsiz sevgi ma'lum bir vaziyatlarga ko'ra cho'zildi. Yaxshiyam shartsiz sevgi aynan bugun yakunlanayotgani sababi siz bu mavzularni tushunib olishingiz kerak edi. Chunki koronavirusni yaxshi o'ta olish uchun. Tushunasizmi? Mana sizga javob endi. Agar shuncha kun javob ola olmagan bo'lsangiz. Kasbingizdan ketishga ikkilansangiz, qanday yo'l bilan bo'lsa ham ketish kerak deganimi? Yo'q, ketish kerak degani emas, ikkilansangiz, aytsangiz bo'ladi, hozir ikkilanmayman, lekin kerak paytda ketishim shart bo'lsa haydavarsizman desangiz, o'zi haydavarsiz, qarab ham o'tirishmaydi. Mana уже korxonalar yopilib ketyapti-ku, уже yopilyapti-da. Endi odamlar faqat yaxshi ko'radigan kasbida ishlay oladi-da. Вот. Так что, mana sizga mavzu, 4-chi chakraga o'tishdan qo'rqmang. Majbursiz o'tishga. Ongingizni kengaytirishga majbursiz. Siz o'ylayapsiz, nega siz bu treningda ishtirok etyapsiz? Nega bizani ota-onalarimiz bay? Treningga borib kelmasam bo'lmaydi. Bitta seminarga borib kelmasam bo'lmaydi deyishmagan. Nega? Nega unaqa deyishmagan? Sababi ular 2-chi chakrada bo'lgan. Ularga trening kerak emas bo'lgan. Uyi bormi? Oilasi bormi? Bolalari bormi? Kiyimi bormi?
Yetgan. Siz o'tish paytida bo'lganingiz uchun, yer qattiq rivoj paytida bo'lgani uchun treninglarga borgingiz keladi, retritlarga. Siz уже o'tish davridasiz. Da, chakradan chakraga biz sakrab-sakrab o'tmaymiz. Men sizga yana bir marta ko'rsatib beraman, qarang. Chakradan chakraga mana bu chakralarni raqamlarida 1 dan 7 gacha chakradan chakraga o'tayotgan paytingizda orasida masofa bor. Tushunasizmi? Mana qarang. Hozir aksariyat odamlar 3-chi chakrada, aksariyat. Lekin 2da ham odam ko'p. Lekin qarang. 3dan 4ga o'tayotganda sakrab o'tib qolmaysiz. Oraliq bor. Mana mana shu oraliqdan o'tasiz. Nuqtama nuqta oraliqdan o'tishingiz mumkin. Tushunasizmi? Keyin mana 2dan 3 gacha ham o'tib qolmaysiz. Lazim mana sekin-sekin nuqtama nuqta ko'tariladi. Tushundingizmi? Ya'ni hozir kimlardir bor. Kimlardir bor. 3dan sekin ko'tarilishi boshlaganlar bor. Kimdir 3 bilan 4 orasiga aniq turib olganlar bor. Kimdir 2dan endi sekin o'tayotganlar ham bor. Kimdir 2 bilan 3 orasida bor. Kimdir 4ga yaqinlashib qolgan, ya'ni 4ga o'tishiga bir qadam qolganlar bor, tushunasizmi? Bor shunaqalar ham. Juda ko'p, juda ko'p. Kimdir konkretni 4da. 5-chi chakra. Bu уже shartsiz sevgi chakrasi. 5-chi chakrada siz butunlay shartsiz sevgiga kelasiz.